Nimalar qilyapsiz, ey? Yo'q, hali akang telefon qilibdi, 80 ta joy aylanib kelib, yana o'zimizdan olyapti. Заказ, заказ. Endi sifatligini oladida. Ketsa bitta narsa tushuntirgan yaxshi. 1,5 ming dollarga. Uchtasi birda. Uchtasi birda. Oldin haligi 1000 dollarga pena bo'lib, 1,5 ming dollarga gaz olyapti. Hozir 1,5 ming dollarga shuncha narsa. Mana shundan boshlanadi. Съёмка si 200 litr. Tepasida шаговый eshitib, suv nasos, temp, suv datchik, krani, hamma yo'lgacha bor. Мешалка, bitta yangi oltita o'q qoldi, bitta yangi мешалка, motorlari yangi, uchli, to'rtli listdan qilingan. 220 voltga olsa, hozir 380 voltga ishlaydi. Qoliplar, пена bo'lgan, газовой chiqarsa ham bo'ladi. Bitta qolipda oltita chiqadi, uchta qolipda 18 ta chiqadi. Hozir пена bo'lgan, hozir газовой tayansa bo'ladi. Mana tom suv apparati, tom suv ham ichida qo'shilib ketgan. 1,5 ming dollarga qilib beramiz hammasini. Listlar российский, Magnitogorsk list, uchli list, profillar, listlar, osha hammasini eng sifatli Originallar. qilingan. Ha, bu narxi 1,5 ming dollar. Hozir aksiyada bu. Keyin bu o'zimizda haligi katta qolipli avtomat yaratganlik qilaman, puling ko'paysin, hozircha 1,5 ming dollar, 2000 dollar olib turaveray, 1,5 dollar ikkita qolip deganlarga katta мешалка, bitta 12 ta chiqadi. Narxi 1,5 ming dollar. Мешалка dan tashqari ikkita qolipi bor, suv ёмкость i bor. Mana shu tepasida shablon arrasi, shablon redkasi bo'lishi kerak edi. Qo'yib beramiz uni ham, arralargacha bor. Komplekt hamma yo'g'i 1,5 ming dollar bo'ladi. Undan tashqari, yo'q, men haligi 400 ta, 300 ta, 400 ta qilaman, ручной kesmayman deganda avtomat redka ham bor. Xohlasa отдельно sotiladi, xohlasa 10 talik, 20 talik komplekt qilib olib borib o'rnatib, Relslarga o'rnatib ishlatadi. O'rnatib, qo'yib ko'rsatib beramiz. Avtomat redkani отдельно olamiz, buni ham gaplashaveramiz. Keyin mana пена bo'lib, oddiy обычный komplekt qoliplarimiz ham bor, qoliplarni o'zi. Bu tarafda mana bir boshdan ko'rsatamiz. Lego. Legosi. Ha, ariqchali Lego bir-biriga tap tap. Yevroni Legosi. Buni обычный lari ham bo'ladi. Ip tortib ursa ham bo'laveradi. Buni komplekti uchta qolib, лоток, kolonna, generator, kompressor, mikser, hamma yo'g'igacha bor. 10 10 kilolik satilda 1000 ta qishgada пена si ham bonus qilib beriladi. Hozir tugab qoldi. Turbali Lego bular, turbali Lego. Mana turbali Lego bo'ladi. Ichida 10 santimetr dumaloq teshigi bo'ladi. Har bitta kolonnasida chiqsa ham bo'ladi. Turbali Lego, yevro, yana yevro, простой, hammasi bor. Ekranda nomer telefon qilsanglar, vodiy bo'ylab ham yetkazib beramiz, O'zbekiston bo'ylab ham yetkazib beramiz. Narxi qulay, ja qimmat emas. Listlar российский list, profillar ham qalin. Ekran nomerida telefon qilsanglar, batafsil tushuntirib qo'yamiz.